Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Albatta, mana shu videomizni yoqadigan bo'lsa, bitta like bosib, bunaqa qilib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'yamiz, obuna bo'lmaganlar mana Dubaydagi sinflarimiz Qozog'istonga ketyapti. Mana Chimkent, Shokir aka. Keyingisi Olmaota, To'raqul aka. Jos bitta odamga aka. Mana akalar, xudo xohlasa telefon qilaverasizlar 8097 nomeriga. O'sha nomerga telefon qilsalaring, hamma ma'lumotga ega bo'lasizlar. Qozog'iston, bittasi Chimkent, bittasi Olmaota. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston, xudo xohlasa yetkazib beryapmiz. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. 24 xildan ortiq mahsulot ishlab chiqaradi. Albatta, sizlar bergan nima bo'yicha, esa berilaveradi dizayn bo'yicha. Qadrli do'stlar, hammaga rahmat. Albatta, bitta like bosib qo'yamiz. Kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsak, a'zo bo'lib qo'yamiz.